Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, Bog'ot Avtozoda kanalining obunachilari. Bugun 2-iyun, sizlarni Bog'ot Avtozodaning ikkinchi filialida turgan avtomobillar narxlari bilan tanishtirib chiqamiz, do'stlar. Sizlardan shunday sotiladigan mashinalar bo'lsa, bemalol kelishingizni tavsiya etamiz. Kelsak, narxlarimiz bo'lmasa, sotib beramiz. Kutamiz Bog'ot Avtozodaning ikkinchi filialida, do'stlar. Esa videomizni boshladik. Nexia 1, 2005 yil, 30-40% joyida краска si bor. Motor ходовой ida ishi yo'q, do'stlar. Metalllar установка etilgan, техпаспорт bilan bosilgan, metan gazda. Генеральный nisbatlarda mashinamizda narxina keladigan bo'lsak, 17 million so'm, aziz do'stlar. Mashina egalaridan sotib bergan kelib turibdi. Ustuna kelsangizlar, chiroyli etib kelishib sotib beramiz. Navbatdagi Nexia birimiz 2003 yil, краска si zang joylarda ishlangan, 200 ming пробег yurgan, propan поколение установка etilgan. Narxina keladigan bo'lsak, 37 million so'm, do'stlar. Ustuna kelsangizlar, yana chiroylatib kelishib sotib beramiz. Navbatdagi Nexia 2miz 2013 yil, краска si zang joylarda ishlangan, metan gazlar установка etilgan. Yurgan пробег lari 250 ming пробег yurgan. Narxina keladigan bo'lsak, 43 million so'm, do'stlar. Naqd pul ustuna kelsangizlar, yana chiroylatib egalarini oldirib kelishib sotib beramiz, aziz do'stlar. Cobaltlar 2024 yil, краска lari 100% toza, 25 ming пробег yurgan, metan gazlar o'rnatilgan. Narxina keladigan bo'lsak, 142 million so'm, do'stlar, naqd pul. Agarda kredit etib olaman desangizlar, oldindan 25 million bersangizlar, oylik to'lovingiz 3 million 700 dan 5 yil kredit bo'lib chiqadi, do'stlar. Navbatdagi Cobaltimiz avtomat, 2022, краска si пятно si bor, 92 ming пробег yurgan, metan gazlar o'rnatilgan. Narxina keladigan bo'lsak, 110 million so'm, do'stlar, naqd pul. Ustuna kelsangiz, yana egalarini olib chiroylatib savdo etib beramiz. Agarda kredit etib olaman desangizlar, 2 million bilan hamma dokumentlaringiz bitadi. Oylik to'lovlaringiz 4 million 300 dan keladi, do'stlar. Navbatdagi Cobaltimiz mexanika, 2015 yil, краска lar 100% toza, metan gazlar o'rnatilgan, 147 ming пробег yurgan. Narxina keladigan bo'lsak, 85 million so'm, do'stlar. Ustuna kelsangizlar, yana egalarini oldirib chiroylatib savdo etib beramiz. Agarda kredit etib olaman desangizlar, oldindan 28 million bersangizlar, oylik to'lovlaringiz 3 million 400 dan 3 yil kredit bo'lib chiqadi, do'stlar. Navbatdagi Cobaltimiz mexanika, 2021, 2021 yil, краска lar 100% toza, 21 ming пробег yurgan, propan поколение установка etilgan. Xolos, metan ham almashtirib beramiz, do'stlar. Narxina keladigan bo'lsak, narxi 123 million so'm. Ustuna kelsangiz, yana chiroylatib egalarini oldirib savdo etib beramiz. Agarda kredit etib olaman desangizlar, oldindan 32 million bersangizlar, oylik to'lovingiz 2 million 800 dan 5 yil kredit bo'lib chiqadi, do'stlar. Navbatdagi Cobaltimiz avtomat, 2024, краска lar 100% toza, metan gazlar o'rnatilgan. Narxina keladigan bo'lsak, 135 million so'm, do'stlar. Agarda kredit etib olaman desangizlar, oldindan 15 million bersangizlar, hamma ishingiz bitadi. Oylik to'lovingiz 4 million 300 dan keladi, do'stlar. Navbatdagi Cobaltimiz Midnight, 2026 Midnight MCM bo'ladi, do'stlar. Шот справка benzinda. Narxina keladigan bo'lsak, 165 million so'm. Mashina egalidan sotib beradi kelib turibdi. Ustuna kelsangiz, yana kelishib chiroylatib savdo etib beramiz, do'stlar. Gentralarimiz mexanika, 2023 yil, краска lar 100% toza, 53 ming пробег yurgan, metan gazlari bor, tayyor. Narxina keladigan bo'lsak, narxi 122 million so'm, do'stlar. Ustuna kelsangiz, yana chiroylatib egalarini oldirib savdo etib beramiz. Agarda kredit etib olaman desangizlar, oldindan 20 million bersangizlar, oylik to'lovingiz 3 million 200 dan kredit bo'lib chiqadi 5 yil, do'stlar. Aziz do'stlar, barchadan mashinalar bo'lsa, bemalol kelaveringlar, o'zimiz kelishib hisoblab olamiz. Sotiladigan mashinalar bo'lsa, bemalol kelishingizni tavsiya etaman. Kelsak, narxlarimiz bo'lmasa, sotib beramiz. Kutamiz, do'stlar, Bog'ot Avtosavdoning ikkinchi filialida. Navbatdagi Gentramiz mexanika коробка, 2022 yil, краска lar 100% toza, 22 ming пробег yurgan, yumshoq balonlar qo'yilgan, тонировка lar urilgan, tayyor avtomobilimiz. Narxina keladigan bo'lsak, 133 million so'm, do'stlar, naqd pul. Agarda kredit etib olaman desangizlar, oldindan 37 million bersangizlar, oylik to'lovingiz 2 million 900 dan kredit bo'lib chiqadi, do'stlar, 5 yil. Navbatdagi Gentramiz egalardan arzon narxda, do'stlar, 2020 yil, краска lar 100% toza, mexanika коробка bo'ladi. 98 ming пробег yurgan, metan gazlar o'rnatilgan. Narxina keladigan bo'lsak, 95 million so'm naqd pul, do'stlar. Agarda kredit etib olaman desangizlar, mendan 16 million bersangizlar, oylik to'lovingiz 3 million 500 dan kredit bo'lib chiqadi, do'stlar. Navbatdagi Gentramiz avtomat, 2023, kraskalar 100% toza, 55 ming пробег yurgan, metan gazlar o'rnatilgan. Narxina keladigan bo'lsak, 150 million so'm, do'stlar. Agarda kredit etib olaman desangizlar, 2 million bilan hamma ishingizni bitirib beramiz. Oylik to'lovingiz 5 milliondan o'tib keladi, aziz do'stlar. Bog'ot avtosavdoni ikkinchi filialida. Navbatdagi Gentramiz mexanika, 2021 yil, 93 ming пробег yurgan, kraskalari, пятно si bor, metan gazlar o'rnatilgan. Narxina keladigan bo'lsak, 116 million so'm, aziz do'stlar. Ustuna kelsangiz, yana chiroylatib egalarini olib savdo qilib beramiz. Agarda kredit etib olaman desangizlar, oldindan 14 million bersangizlar, hamma ishlaringiz bitadi. Oylik to'lovingiz 3 million 800 dan chiqadi, do'stlar. Bog'ot avtosavdoni ikkinchi filialida. Lasetti Blu 8 mexanika, 2012 yil, kraskalar 100% toza, 63 ming пробег yurgan, metan gazlar o'rnatilgan. Narxina keladigan bo'lsak, 75 million so'm naqd pula. Agarda kredit etib olaman desangizlar, oldindan 18 million bersangizlar, oylik to'lovlaringiz 3 million 400 dan 3 yil kredit bo'lib chiqadi, do'stlar. Navbatdagi Lasetti'miz Blu 8 mexanika, 2012 yil, 82 ming пробег yurgan, kraskasi, zanjirlar ishlangan, metan gazlari bor. Narxina keladigan bo'lsak, 48 million so'm, do'stlar, naqd pula bitadi. Agarda kredit etib olaman desangizlar, 8 million bilan hamma ishingiz bitadi. Oylik to'lovingiz 3 million 300 dan keladi, do'stlar, 3 yil. Navbatdagi avtomobilimiz Nexia 3 mexanika, 2018 yil, kraskalar 100% toza, 161 ming пробег yurgan, metan gazlar o'rnatilgan. Narxina keladigan bo'lsak, 88 million so'm, do'stlar. Mashina egalaridan sotib berib kelib turibdi. Ustuna kelsangizlar, chiroylatib egalarini oldirib, yana savdo etib beramiz. Agarda kredit etib olaman desangizlar, oldindan 26 million bersangizlar, oylik to'lovingiz 3 million 600 dan 3 yil kredit bo'lib chiqadi, do'stlar. Navbatdagi Nexia 3imiz mexanika, 2020 yil, kraskalar 100% toza, metan gazlar o'rnatilgan, 99 ming пробег yurgan. Narxina keladigan bo'lsak, 88 million so'm bu Nexia 3imiz ham, do'stlar. Mashina egalaridan, ustuna kelsangiz, yana egalarini oldirib, chiroylatib savdo etib beramiz. Agarda kredit etib olaman desangizlar, oldindan 14 million bersangizlar, oylik to'lovingiz 2 million 600 dan 4 yil kredit bo'lib chiqadi, do'stlar. Navbatdagi avtomobilimiz Spark mexanika, 2013 yil, kraskalar 100% toza, 138 ming пробег yurgan, metan gazlar o'rnatilgan. Narxina keladigan bo'lsak, 60 million so'm, do'stlar. Bu mashinani egalaridan sotib berib kelib turibdi. Ustuna kelsangiz, yana egalarini oldirib, chiroylatib savdo etib beramiz. Agarda kredit etib olaman desangizlar, oldindan 18 million bersangizlar, oylik to'lovingiz 2 million 600 dan kredit bo'lib chiqadi, do'stlar. Matiz H9, 2010 yil, kraskalari toza, metan gazlar o'rnatilgan, 142 ming пробег yurgan. Narxina keladigan bo'lsak, 32 million so'm, do'stlar. Ustuna kelsangiz, yana chiroylatib egalarini olib savdo etib beramiz. 2007 yil Matiz, kraskasi 607 qilingan, 400 mingdan ziyod пробег yurgan, metan gazlari bor. Narxina keladigan bo'lsak, 15 million so'm, do'stlar. Ustuna kelsangizlar, yana egalarini oldirib savdo etib beramiz. Motor ходовой zo'r, motor ходовой ishi yo'q, do'stlar. Bemalol minaverasizlar. Navbatdagi avtomobilimiz Damas 2024, kraskalar 100% toza, 8000 пробег yurgan, benzinda. Narxina keladigan bo'lsak, 68 million so'm, do'stlar. Bu mashinam egalardan, ustuna kelsangiz, yana egalarini oldirib, chiroylatib savdo etib beramiz. Agarda kredit etib olaman desangizlar, oldindan 8 million bersangizlar, oylik to'lovingiz 1 million 900 dan kredit bo'lib chiqadi, do'stlar. Navbatdagi Damazimiz 2024, kraskalar 100% toza, 30 ming пробег yurgan, metan gazlar o'rnatilgan. Narxina keladigan bo'lsak, 72 million so'm, do'stlar. Ustuna kelsangiz, yana chiroylatib egalarini oldirib savdo etib beramiz. Agarda kredit etib olaman desangizlar, oldindan 10 million bersangizlar, oylik to'lovingiz 1 million 900 dan 5 yil kredit bo'lib chiqadi. Bog'ot avtosavdoni ikkinchi filialida. Aziz do'stlar, sizlardan shunday sotiladigan mashinalar bo'lsa, bemalol aytsangiz, tavsiya etaman. Kelsak, naqd olamiz, bo'lmasa sotib beramiz. Ko'rib turibsizlar, savdo zo'r. Savdo neda zo'r bo'lsa, mashinalar shu yerda tez va oson sotiladi, aziz do'stlar. Kutamiz Bog'ot avtosavdoni ikkinchi filialida.